assalomu alaykum amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun 2 may 2017 yil Washingtondan men odil ro'zaliyev falastindagi ikki siyosiy partiyadan biri hamas yangi siyosatini e'lon qilar kan isroilga nisbatan pozitsiyasi yumshaganini ko'rish mumkin hamas xalqaro sahnadagi o'rnini yaxshilamoqchi aqsh terrorchi deb hisoblaydigan bu guruh isroilga qarshi harbiy qo'zg'olonga chaqirib yahudiy davlatini yo'q qilishni bosh siyosati deb belgilagan edi isroilga nisbatan yangi siyosat mo'tadilroq ammo baribir hamas uni davlat sifatida tan olishga tayyor emas

a'zolari bu masalada yakdil deydi guruh rahbari xolid mashal hamasning yangi siyosati qatar poytaxti Dohada e'lon qilindi harakat misr hukumati va boshqa arab davlatlari bilan munosabatlarni yaxshilash uchun misrda faoliyati man qilingan musulmon birodarlar tashkiloti bilan aloqani to'xtatayotganini ham bildirdi falastinda qo'sh hokimlik bo'lib g'azo sektorini hamas g'arbiy sohilni esa fath boshqaradi chorshanba kuni falastin muxtoriyati rahbari mahmud abbos oq uyda aqsh prezidenti donald tramp bilan uchrashadi uzoq yillik siyosat nafaqat falastinda balki vashingtonda ham o'zgarayotgan bo'lishi mumkin shu kungacha shimoliy koreya rahbarlari bilan umuman aloqa qilmagan oq uy ma'muriyati tramp bu mamlakat lideri kim chen un bilan uchrashishi ehtimoli haqida og'iz ochdi bundan tashqari sobiq prezident barak obama bilan chiqisha olmagan filippin rahbari rodrigo duterteni tramp ma'muriyati vashingtonga um, taklif etish ustida o'ylanmoqda ba'zilar oq uyning bunday rejalarini darrov tanqid qilishga kirishdi biroq trampning matbuot kotibi shon spayserning aytishicha koreya yarim orolidagi taranglikka barham berish uchun muloqotni yo'lga qo'yish zarur shimoliy koreyani diplomatik va iqtisodiy tarafdan yakkalab qo'yish uchun mintaqa davlatlari bilan hamkorlik qilish uchun imkoniyat bu aqsh milliy manfaatlari mintaqa xalqlari tinchligi prezident uchun ustuvor vazifalar dedi u tramp oq uyga tailand bosh vaziri prayut chan ochani ham taklif qilmoqchi inson huquqlari guruhlari uni davlat to'ntarishida hokimiyatni qo'lga olib demokratik jarayonlarni poymol etayotganlikda filippin prezidenti rodrigo duterteni esa giyohvandlikka qarshi kurash doirasida ko'plab odamlarni o'ldirishni buyurganlikda ayblab keladi tramp shimoliy koreya rahbari kim chen un bilan ham qulay bir sharoitda uchrashish o'zi uchun sharaf bo'lishini aytdi In media and amerika matbuotida kim chen unni multfilm qahramoniga qiyoslashadi tramp uni aqlli deb atagani pxenyandagi hukumat uchun kutilmagan hol bo'lishi mumkin ular trampning gaplarini qanday hazm qilishayotganini bilishni juda ham istardim chunki shu kungacha amerikaning hech bir prezidenti shimoliy koreya rahbarlari haqida ijobiy munosabat bildirmagan deydi Washingtondagi atlantika kengashi tahlil markazidan robert mening uning aytishicha duterte mintaqada ahamiyatli arbob va u bilan aloqani yaxshilash amerika manfaatlariga javob beradi um, ammo bu oson bo'lmaydi chunki duterte shaxsan amerikani yoqtirmaydi menimcha bu aqshning bir paytlar mintaqada mustamlakachi bo'lgan davrga taqaladi dedi tahlilchi biroq unga ko'ra Filippindan shimoliy koreyani tartibga chaqirishda foyda bo'lmaydi bundan tashqari trampning sharqiy osiyo va tinch okeani mintaqasiga doir uzoq muddatli siyosati aniq emas bugungi xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling